yaxshi odam, zo'r odam, bolalarim dadasi. Ammo meni kuydirgan bu odamning zardasi. Arzimagan narsaga teli kelib qoladi. Qo'liga nima tegsa, o'sha bilan soladi. Avlodu ajdodimni birma-bir o'qib chiqar. Bolalarimni ham hatto erinmay so'kib chiqar. Men aybdor, men yomon. O'zi oppoq guldasta. Shuncha yillik xotinini loyiga pullar bir pasda. Qo'yar zumda dunyoni g'alva bilan to'ldirib, alamimdan shu topda qo'ygim kelar o'ldirib. Ammo g'iring demasdan pasayishini kutaman. Olishsam yomon bo'lur, indamasam yitaman. Yurar ba'zan yo ko'zim, yo peshonam ko'karib, jahli ketgach kechir der, qo'llarini ko'tarib. Opam javrar ishdi. Ha insof bilan urdi tur. Bitta gapga shunchalik qo'ling sinsin yer yutqir. Erga Qur'on kelganmi? Ha ayriladi, ketadi. Onam aytar, o'lsa ham bitta bilan o'tadi. Sabr qilmay yomonga, yaxshisiga qochasan. Endamasa senlarga yer bozori ochasan. Opam aytar, gulday ayol so'lib ketsa maylimi? Shu zolimni qo'lida o'lib ketsa maylimi? Onam der, er xotin urishi, doqir mol qurishi. O'zgarmadi hech yerim o'sha turishi. Bir kun yana urushdi. Yoqmay pishirgan oshim lagam bilan bir soldi. Yorilay dedi boshim. 20 yil yashadim chidab kaltaklariga. Shu safar jondan o'tdi. Qo'l siltadim barga. Qaror qildim, ketaman. Huvillasin xonasi. Erim aytar, ketmagin, pul beraman onasi. Pul daragini eshitib, qizim tushdi yodimga. Ko'ylak olib bering deb tegayotgandi jonimga. Shu zahoti jim bo'ldim. Urushdim, na talashdim. Qizginamga ko'ylak deb erginam bilan yarashdim. Qizim ko'ylagini ko'rib po'ng'illadi o'g'lim ham. Sizgina menga ham kerak edi poyabzal. Dedim, sabr qil bolam, hali boyib qolamiz. Yana bir kaltak yesam senga to'play olamiz. Kutar edim yana bir ko'tarishini qo'lini, axir endi topgandim pul ishlashni yo'lini. Aytardim bir kamimni ko'paytirib 4 taga, ba'zan gaplarini ham qaytarardim 4 taga. Urushdan hech darak yo'q. Sinmadi qo'l belim ham. Puli ketib insofga kirib qopti erim ham. Urmaydi, hech so'kmaydi. Nima jinlar uribdi? O'g'lim hali ham eski, tuflisida yuribdi. Voy! Gulda yopilda bo'lsa, ajab erkak xayoli, ularda ham bolam der odamzotning ayoli. Rahmat.